Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalaysiz? Alaykum assalom. Qo'rqitib yubormadimmi? Kutuvdingizmi mani? Voy, вообще kutuvdim. To'g'risi? Ashaddiy muxlisiz. Gap yo'q. Qarang, bizda история ni ko'rgan bo'lsangiz, yangi loyiha bor. Aha, ko'rdim. Mana, mana bu 550 ming so'mlik pul, ushlang. Ayvan Juice o'ynaymiz, 3 chatri, 5 marta o'ynaymiz. Men yutib olsam, har bir yutganimga 50 ming so'm qaytib olaman. Aha. Bo'ladimi? Men yutsam o'zimga. Ha, siz yutsangiz qoladi. 5 marta o'ynaymiz. Aha, bo'ldi. Durang hisob emas. Ketdi. Hop. 3 chatri Ayvan Juice. 1 Ayvan Juice. 2 Zo'r, 2 marta. Omadim bor. Ayvan Juice. 3 Voy, hammasi menga ketadi, ketadi. Yutqizib qo'yyapman. Ayvan Juice. Yutdim. Bering, 50 bering. Hop. Bitta yutdimi? Ayvan Juice. Gap yo'q, yutib oldingiz, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Qoyil, xursandmisiz? Voy, judayam. Xudo xohlasa sizlarga ham chiqaman. Kutilmaganda chiqdik, yangi loyiha. Aha. Komandangizga qo'shilgim keladi. Komandagami? Bo'lgan. Yaxshi обзор lar qilasiz. Dahshat обзор qilib beraman. Behazil. Behazil. Qarang, agar mana shu videomiz, bu kutilmaganda bo'lib qoldi. Mana shu videomiz, mayli, sizga поддержка beraman. Men ko'p so'rayman-da o'zi aslida. Shu videomiz 5 kun ichida 50 ming layk qilsa, siz komandaga qo'shilasiz. Bo'ldi. Nima deysizlar? Qo'llab-quvvatlab yuboramizmi? Mani qo'llanglar, men ham komandaga qo'shilay, birga ishlaymiz. Qani, senimizni agar qo'llab-quvvatlab yuboraman deganlar layk bosamiz. Sog' bo'linglar. Bosamiz. Obuna bo'lishni unutmanglar.